shuning uchun yoshlar uyg'oninglar sizlar uyqudasizlar to'g'ri siz bilan osh yemayman siz bilan man oshqatiq bo'lgan joyim yo'q siz bilan birga bile zaksda yurganim yo'q lekin hammalaringni ishlaringni bilaman chunki zagslarga boryapman nikoh o'qigani. siz singari ko'chada yuraman somovarga boraman o'tirishlaringni ko'raman ko'chada ko'raman to'ylarda ko'raman zakga borib olib nima qilayotganlini juda yaxshi bilamin uyizda bitta velosipedgz yo'q olitah qilasiz birovni mashinasiga chiqib olib kerak bo'lsa paypag yittiq uni o'rniga o'sha zaksga olib chiqadigan yuz ellik ming pulingizga dadangiz buyingizga zo'r qilib samoordi ovqat qildirib olib borib bering o'sha zasga chiqib olib yo to'ylarga borib olib o'rtada dumbani o'ynatib likillatishni o'rniga ota onani xizmatini qiling ota onaga sarflang uylangan bo'lsangiz xotiningizga sarflang xudo farzand bergan bo'lsa bolangizga sarflang uyingizni o'ning hommom quring oshxonangizni oning yo boshqa qanaqadir yaxshi ishlarni qiling pul topgan odam aqlli emas pulni sarflashni bilgan odam aqlli bo'ladi bu ota ona g'animat bolalar hozir juda ko'plari yozsilar hali ilohim ota onalaringni umrlari uzun bo'lsin ota onamizni sekin u o'ttiz qirqqa bormay turib hali ota onalarni ham umrlari uzun bo'lsin odatda baribir qari odam ko'proq o'nta janozani to'qqiztasi qari odam vafot qiladi bugun ota ona ko'zimizni oldida qayerda yuribsan nima qilyapsan deyapti de. lekin bu ota onani g'animat bilmayapsizlar kerak bo'lsa tergasa ketyaps qayga ketyapsan desa achchig'imiz kelyapti chiqma ko'chaga desa achchig'imiz kelyapti achchig'iz chiqmasin kerak bo'lsa hali mana dadangiz buvingiz telefon qilsa endi hammalaring demaymanu bunday ko'rib turib olmaydigan bolalar borsilar aniq bilaman ishlaringda bor <laughs> dadasi bo telefon qiladi yo <laughs> bezuv qiladi yo <laughs> bundoq qilib qo'yib qo'yaveadi dunyoda eng razil bola siz siz o'zingiz uchun bilib oling agar dadangiz buvingiz telefon qilayotganini bilib turib olmayotgan bo'lsangiz o'ziz uchun bilib oling eng go'zal bolamisiz eng figurangiz chiroylimi nokka o'xshagan uni o'ziz bilasiz lekin dunyoda eng razil pastkash odam siz bo'lasiz agar dadasini bu buvsinimdek ko'rib telefonini olmagan bola bo'lsa o'shanaqa bolani oshdan haydab yuboring yo nasihat qilib o'g'ling yo birga osh yemanghbolai chunki odam emas u inson emas u qandoq bolaki dadasini buvisini telefoniga javob bermasa kim bu kerak bo'lsa bitta futbolini deb dada buvisini xafa qilyapti ha desa ma, siyogu, bu, kursun, bu, man mo ishni qilgin futbo'lim bor bugun men futboling qursin sani to'yim bor mani oshim bor mani san kimsanki oshiysan kim shu yerda o'tirib aytadi hozir mana man somordi nima ovqat yesam dadam buvam yo xotinim yeydi shu ovqatnini kim aytadi to'qson sakkiz foizdan shunday dey bir ikki foiz bo'lishi mumkin vijdonli o'g'il somorni yegan siltamasini oshini yo bosmasini o'sha kuni yo ertasiga qilib olib borib yediryapti da, dadasiga buvisiga xotiniga bolasiga lekin man kafolat beraman to'qson sakkiz foiz yedirmaysiz ikki xil ma'noda yedirmaysiz bittasi parosatingiz yetmaydi ikkinchisi pulingiz yetmaydi chunki ya'ni haftaga sani oshing desa boshlanadi de, cho'ntagida qirq besh ming pul bor xolos ikki yuz yigirma ming kerak oshga g'am oshna san qilib tur palon qilib tur ey san nima ne bunaq qilib oshiysan